Domla, mana 2 gündən keyin Qrimda referendum va umuman Rossiya Ukraina bo'hroni boshlanganidan beri sizga beradiganimiz savollar ancha qoldi, chunki siz mana bir necha yildan beri Qozog'istonda yashaysiz, Astanada yashaysiz, qozoq ziyolilarining vakilisiz va Rossiya Ukraina bo'hroni boshlanganidan keyin juda ko'p tahlilchilar agar Rossiya shu bo'hrondan muvaffaqiyat bilan chiqsa, Ukrainadan keyingi navbat Qozog'istonga degan gaplarni bildirishyapti. Xususan qozog'istonlik tahlilchi Do'stum Satpayev shunday fikri bilan maqola e'lon qildi. Bor, tanishman. Ha. Shu munosabat bilan shu qozoq ziyolilari orasidagi shu kundagi kayfiyatni bilmoqchi edim. Eng birinchi bu 3 oydan beri shu Ukrainada Kiyevda boshlangan voqealarga munosabatimiz Qozog'istonda mamnaqa bo'lgan edi. Qozog'istonda ham endi ochiq solishtirganda boshqa O'rta Osiyo respublikalaridan shuning uchun 3 xil fikr bor. Ya'ni juda bir haligi nima deydi, levi chat tomondagi, o'rtadagi va o'ng tomondagi, hozir tushuntiraman. Keling, siz o'zingizning munosabatingizdan boshlaylik. Meni munosabatim, men markazdaman. Nimaga? Xalqi do'stim Satpayevni aytganidek, agarda Rossiya shu Qrimda bir muvaffaqiyatli vaziyatga yetsa, ya'ni Qrim Rossiya qo'shilib olsa, kelasi safar Qozog'iston degani bu umuman asossiz narsa. Nimaga? Chunki Qrimni vaziyati Rossiya uchun shu Yeltsinning vaqtida hammaga shu respublikalar qanaqa bo'lsa bo'linsin degan prinsipda ketdi-da, hech kim hech kimga pretenziya qilmaylik dedi. Lekin baribir shu mana bu Tiraspol bilan Qarabog' qolib ketdi, yechilmasdan. Bu shunaqa bir uchinchi narsa, uchinchi bir voqea bo'ladi-da, osilib turaveradi, meni fikrimcha. Qozog'iston masalasida bunga hech kim yo'l qo'ymaydi. Nimaga? Chunki biz Rossiya bilan birga birganmiz. Mana boshqana ittifoqqa kirishimiz, mana bu Shanghai uyushmasi, keyin ODKB deydi, hali mudofa bo'yicha ham biz Rossiya bilan birgamiz. Shuning uchun Rossiya o'zining eng bir yaqin strategik do'stiga bunaqa pretenziya qila olmaydi. Bu vahima qilayotganlar bugungi status quo'dan kelib chiqmayapti. Ertaga deyishyapti, masalan Nazarboyev ketsa, Rossiya bilan munosabatlar o'zgaradigan bo'lsa deb turib aytishyapti. Albatta, ertaga biz mana masalan shu bir qaysi Gruziyaga o'xshabmi, bir tasavvur qilaylik, bir 180 gradusga burilib olib bo'ldi, biz Rossiya bilan umuman aloqa qilmaymiz, biz Rossiya bilan umuman endi hali qanaqa desam ekan, endi Ukrainani hali bir ekstremist to'plari boru, bu Rossiya bu eng bir hali korrupsion davlat, shuning uchun biz ular bilan aloqasiz bo'lishimiz kerak emas, biz hali Yevropaga o'xshagan ne korrupsion davlatga o'tishimiz kerak deb, agarda bizni rasmiy hukumatga kelgan odamlar shunaqa desa, Rossiya ham o'zini shu munosabatni o'zgartirishi mumkin. Lekin Qozog'istonda bugungi vaziyatda unaqangi shu ekstremist hali Ukrainadagidek g'arblik ekstremist, endi ekstremist deymaylik, shunaqa bo'linuvchilar deylik, shular bizning Qozog'istonda hukumat tepasiga kelishi umuman mumkin emas. Ularni biz asosan shu Rossiya bilan do'stona munosabatdagi kuchlar bizda juda kuchli. Men masalan o'zim o'ylayman, bir 80-85% aholi shu Rossiya bilan birga bo'lishini, shu do'stona munosabatlarda bo'lishini kelib chiqadi. Albatta, endi bir 5-10% odamlar bor, yo'q, shuncha Rossiya bizni hali mustaqillik qildi, odamlarni shu urush janjal qilgan, ketaylik deydiganlar bor. Bir tomonlari bor, u Rossiyaga umuman bir qo'shilib ketish, bundan ham keyinroq integratsiya qilishni taklif qilayotganlar ham bor. Aytganlaringizdan kelib chiqib, qozoqlar orasida e'tibor bering, qozog'istonliklar demayapman. Qozoqlar orasida Rossiya Qrimni tortib olib to'g'ri qilyapti deydiganlar ko'pmi? Yo'q, bunaqa deydigan hech kim yo'q. Qozoqlarning ichida Rossiya Qrimni tortib olyapti deydigan odam yo'q.
Çünkü Kırım meselesi de bizim özümüzün şu Kırım Tatarlarını kardeş halk deyip onların erkin bölgenini haklı yaptı. Kazakların hepsi. Şimdi erkinlik Kırım Tatarlarına bir 10% ahalı kanaka yetip barışı mümkün. Yerde onlar hazırça şu Ukrayna'ya koşulgende onlara avtonomiya degen namını verdi. Çünkü Kırımlar, Kırım Tatarlar bizim kardeşlerimiz, Ukraynalar bile birge, biz bunu düşündürüpümüz. Lekin 70% ahalı Ruslar turgende onlardan bölünüp çıkıp kete alış imkaniyatını şimdi ben bu resmi fikirler değilik düşünüyordu. Çünkü Kırım'ı Ukrayna bilen bir bölgenini, yani onu Ukrayna'nın bir bölünmesinden turgan bölünmegenini, yani teritoriyası bir hıl bölgenini köpçülük haklıydı. Kazakistan'daki bugünkü kundaki ziyoliler. Yani Rusya televizyonu keyingi bir iki haftadan beri informatsiya berish o'rniga mutlaqo propaganda bilan shug'ullanayotganiga e'tibor berayotgandirsiz. Albatta. Qozog'iston davlat televideniyasi shu voqealarni, Ukraina buhronini, Rossiya-Ukraina buhronini qanday yoritayapti? Qozog'istonning davlat nimasi, propagandasi. Yo'q, propagandasi demay turaylik. Qozog'iston davlat televideniyasi shu. Ha, davlat televideniyasi endi men shunaqa deyapman. Qozog'iston davlat televideniyasi Nazarboyevni shu boshidan Putin bilan uchrashgandan keyingi aytgan so'zlarini, ya'ni bu munozarani stolda o'tirib faqat diplomatik yo'l bilan hal qilish kerak. Rossiyaning Ukrainaning suvereniteti saqlanishi kerak. Kechirasiz, bu Ukraina suvereniteti 3-chi o'rinda turibdi. Birinchi, shu kelishuv yo'llari bilan stolda hal qilish kerak. Ikkinchisi, Rossiya bilan strategik partner bo'lganimiz uchun Qozog'iston. Biz Rossiyani Ukrainadagi ruslarning manfaatini qo'llab-quvvatlashini tushunamiz degan fikrimiz bor. Qozog'istonning rasmiy fikrida shuni aytyapti. To'g'ri, Rossiya shu Ukrainadagi mahalliy xalq bo'lgan ruslarni manfaatini albatta qo'riqlash kerak. Masalan, biz ham shu qozoqlar ham boshqa respublikalarda yashayotgan qozoqlarnikin taklif qilib shuna masalan hal qilganmiz. Shuning uchun uchinchi Ukrainaning suvereniteti saqlanib qolishi kerak. Вот şu asosiy davlat televideniyasini olib borayotgan xabarlari. E'tibor bergan bo'lsangiz, Qozog'iston prezidenti kecha 10-11 mart kunlari AQSh prezidenti bilan va Germaniya kansleri bilan telefon so'zlashuvlari o'tkazdi va Qozog'iston prezidentini rasmiy saytida bu so'zlashuvlar haqidagi xabarda aytilganki, Nazarboyev Obama bilan, Merkel bilan Ukrainaning hududiy yaxlitligiga oid masalada ham yakdil ekanligi bildirildi deyildi. Demak, bir tomondan Kreml o'zini millatdoshlarini himoya qilish kerak deyapti. Ikkinchi tomondan hududiy yaxlit bo'lsin, yaxlitligiga daxil bo'lmasin deyapti. Agar shu o'zini millatdoshlarini himoya qilish kerak, Kreml qilishga haqli der ekan, Nazarboyev Qozog'istonni istiqboliga qandaydir bir bomba qo'yib qo'ymayaptimi? Yo'q. Men halgi shu kechagi Obama bilan Merkel bilan gaplashgandan keyingi fikri, ya'ni Ukrainaning suvereniteti hududiy saqlanishi to'g'risidagi gapni Nazarboyev oldin ham aytgan. Lekin biz aytyapman, faqat qo'shimchasi shu. Putin bilan gaplashganda, ya'ni Rossiyaning strategik partneri bo'lgandan keyin Qozog'iston Rossiyaning chet eldagi, ya'ni Ukrainadagi ruslarning manfaatini qo'llab-quvvatlashga qilayotgan harakatini tushunadi. Unaqa harakatni bu kez kelgan davlatlar qilishi mumkin. Masalan, Amerika, NATO nima uchun Suriyada, Liviyada, Iroqda shu bir demokratik yo'lga harakat qildi? Qandaydir bir manfaatini qo'llab-quvvatlash uchun.
Şu narsani endi uni biz albatta shu Ukrainani bir hududiy birligini buzish yo'li bilan emas, balkim o'zini xalqlariga ko'proq erkinlik berishi, endi ruslarga demoqchiman. Endi albatta Nazarboyevni hozirgi aytayotgan vaziyatida mana bu referendumga munosabati hali ichki yerda chiqqani yo'q. Lekin Rossiya aytayapti, u yerdagi mahalliy aholi, ya'ni Qrimdagi referendum qilib bizdan iltimos qilyapti. Shu vaqtda nima qilishimiz kerak? Albatta Rossiya aytadi, biz unga qo'limizdan kelganicha yordam beramiz. U referendum bo'lganda ular umuman haliga endi bugun uzil kesil shu Ukrainadan bo'linib Rossiyaga o'tadimi yoki boshqacha bir hal bo'ladimi? Endi buni keyin shu vaziyatga qarab hal qilsa kerak. Lekin Nazarboyevning fikri shu Rossiyani bezovta bo'layotganini biz tushunamiz. Lekin Ukrainaning shu suverenitetini, uning hududiy birligini saqlash yo'li bilan degan fikr bor. Saparboy aka, Rossiya Ukraina bo'hroni boshlanganidan beri ba'zi kuzatuvchilar Yevrosiyo, Yevrazes g'oyasini istiqbollariga jumon bilan qarayapti. Bojxona ittifoqi istiqbollariga jumon bilan qarayapti. Shu jumonlarda jon bormi sizning nazaringizda? Yo'q. Buni eng oxirgi uchrashuvda Nazarboyev bilan Putin, Lukashenko uchalasi o'tirganda Lukashenkoda ozgina bo'lgan edi. Balkim shu maygacha shu hujjatlarni yana bir qarab chiqaylik deganida Nazarboyev uzil kesil fikrini bildirdi. Biz ungacha ulguramiz. Shu may oyida xudo xolasa qo'lish qo'yishimiz kerak. Chunki 15-yilning 1-yanvaridan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi kuchga kiradi. Qozog'istondagi asosiy ham nima desam ekan, bu sovuq fikrlaydigan odamlar asosan bunga qo'shiladi. Albatta boya men aytganimdek bir 5-10% qarshilar bor, bir 5-10% umuman siljiydiganlar bor. Ularga ham biz Qozog'istonda hamma buxorolik axborot qurollarida erkinlik berilgan. Ular o'zlarining fikrlarini aytayapti. Shuning uchun hali siz keltirilgan misollar ular shu haligi bir 5-10% ularga shu aytishiga erkinlik berganlarni siz shularni olyapsiz. Lekin asosiy fikrlarni men masalan shularni o'rtasiga qo'shilaman dedim-u, bu Rossiya bilan BRT, Belarusiya bilan birgalikda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi 1-yanvardan ishlashi kerak. Xo'p, oxirgi savol. Masalan, mana 2 kundan keyin 16 mart Qrimda referendum. Referendumga aniq tiniq ikkita savol qo'yilgan. Ukraina bilanmi, Rossiya bilanmi deb. Endi o'sha yerdagi vaziyatdan kelib chiqadigan bo'lsak, Rossiya bilan deydiganlar ko'proq bo'lib chiqadi. Natija shunaqa bo'ladi, Rossiya foydasiga bo'ladi. Va shundan keyin endi men buni o'ylamayman, chunki u yerda 10-12% Qrim tatarlar qarshi chiqishi mumkin, bir 20% ukrainlar qarshi chiqishi mumkin. Agarda ruslarning o'zlari ikkiga bo'linsa, shu mening fikrimda shunda 70% ruslar, 35% hadiydi, 35% hali bormay qoladi, yo shunga ham aralashmayman deydi-yu. Shunda agarda Qrim tatarlar bilan ukrainlar yaxshi ishlasagan bo'lsa, ular ham shu 35% bo'ladi, shu 50-50 bo'lib qolishi mumkin. Shuncha siz idealda agar o'zlariga to'g'ri idealda aytyapman. Endi mayli, siz aytyapsiz shu ertaga YouTube chiqdi deysiz, ha? Ha, YouTube chiqdi deydik. Endi YouTube chiqdi desa, ming afsuski, yana bir Tiraspol, yana bir Kosovo, yana bir shu Abxaziya bilan Severniy Osetiya foyda bo'ladi. Jahon nimada bo'ldi, boshqa hech narsa unchalik bir o'zgarish ko'p bo'lmaydi. Yo'q, YouTube chiqsa, Rossiya parlamenti qabul qilgan qarorlardan xabaringiz bor. Rossiya o'zini hududi deb e'lon qilish ehtimoli juda katta. Endi u juda hali xalqaro nima bilan, mana masalan shu Abxaziya bilan Osetiyani Rossiya tan oldi. Boshqa hech kim tan olgani yo'q. Nima bo'lyapti? U hali Gruziyami yoki Rossiyaning nimasimi hech kim bilmaydi. Shunga o'xshab qoladi. Domla, gap Qrimga qolganda tan olish, tan olmaslik haqida ketmayapti. Men sizga aytayapman. Rossiya Qrimni o'zini hududi deb e'lon qilish ehtimoli bor. Bor bo'lishi mumkin, lekin bunga bormasa kerak deb o'ylayman. Yo'q, shunga boradigan bo'lsa, beradigan savol. Boradigan bo'lsa,
Astana qanaqa munosabat bildiradi? Endi Astananing bugungi pozitsiyasi Ukraina hududi suvereniteti saqlanishi kerak. Agarda shunaqa bu vaziyat bo'lib qoladigan bo'lsa, Astana yana shu Rossiya bilan bu to'g'risida bir shu stolga o'tirib, hamma bilan birgalikda hal qilishni taklif qiladi. Tamam. Birdaniga tan olib shuni bo'ldi Rossiya hududi ekan deb biz ham bunga qo'shilib keta olmaymiz. Tamam, rahmat sizga. Tamam, rahmat sizga. Tamam, rahmat sizga. Tamam, rahmat sizga.